oldindan 30% to'lovini to'laysiz. Spark ikkinchi pozitsiyasi 66.602.502 so'm. Assalomu alaykum, qadrdonlarim, azizlar, hammalaringga kattakon rahmat. Qo'llab-quvvatlayapsizlar, klast bosyapsizlar, kommentariy yozyapsizlar. Chotki, addushi rahmat. Bugun sizlarga Farg'ona avtosavdodan narxlari bilan hammasini chotki deb video qilib tanishtiraman. Narxlari bo'ladi, trading bo'ladi, eski mashinani berib yangi mashinani olib ketish va kreditga mashina olsangiz bo'ladi. Mana shu haqida chotki addushi zo'r video bo'ladi va albatta bularda Telegram kanallari bor. Farg'ona avtosavdo videoda pastiga opisaniyaga yozib qo'yaman. Kirib a'zo bo'linglar. Hamma ma'lumotlar, narxlar, necha kunda chiqishi, hamma-hammasi bor. A'zo bo'lishlaringizni tavsiya qilaman. Birgalikda ketdik, ko'ramiz. Agar sizda pulingiz oz bo'lib, pulingiz ozroq to'lab mashina olmoqchi bo'lsangiz, buni ham imkoniyati bor. Ipak yo'li bank va hamkor bank Farg'onada bu narsa qilib berishadi. Oldindan 30% to'lovini to'laysiz. Qaysi mashinani olmoqchi bo'lsangiz, misol uchun 100 million so'mlik mashinani olmoqchi bo'lsangiz, 30% to'lov 30 million so'm bo'ladi. 30% to'laganingizdan keyin yillik 30% qo'shilar ekan ustiga. 70 million qolgan to'lovingizni 30% yillik qo'shib to'lanadi, 3 yilga berar ekan. Bu salon bu narsani qilib bermas ekan, faqat o'sha banklar berar ekan kreditni. Agar mana shu narsa bilan foydalanmoqchi bo'lsalaring kreditdan, bu narsa uchun bitta davlat ishida ishlashingiz kerak va oyligingiz kamida 3 million so'm bo'lishi kerak ekan. Bu narsani ko'rib chiqishadi o'zlari bank xodimlari va sizga o'sha kredit ajratib berishadi. 30% to'lov qilganingizdan keyin kelib o'sha xohlagan mashinangiz, qaysi mashinani to'lov qilgan bo'lsangiz, minib ketishingiz mumkin. Mana Sparkimiz ikkinchi pozitsiya, ichki salonni ko'rsataman sizlarga. Mexanika karobka. Mana nimalarni yangisini chiqargan 2021-ga. Buni egasi bor ekan. Agar yangiga to'lov qilsangiz, 60 ish kunida chiqar ekan, 60 kunda. 60 ish kuni. Mana bat aynilar hammasi knopkali. Yangi mashina. Mana orqa saloni. Mana hammasi narxlari bor. Spark ikkinchi pozitsiyasi 66.602.502 so'm. 60 ish kunida chiqadi. Kamida 56.612.000 so'm, 127 so'm pul to'lab ketish kerak. Bu 85% mana. Agar buni to'lab qo'ysangiz, hozir yangi qonun chiqibdi. Shunaqa ekanki, agar mavoda narxi 60 ish kunida oshsa ham, siz mana faqat 66.602 so'm to'laysiz xolos. Ortiqcha to'lov qilmaysiz. Yaxshi tomoni. Mana Nexia 3imiz 4-chi pozitsiya avtomat garovka. Mana salon ichi. Stenlar lyuks. Turi ayni knopka. Nexia 3imiz. Ikkinchi pozitsiyasi bor ekan, hozir batta yo'q ekan. 75.930.000 so'm. Mana Nexia 3imiz. Bu hozir yanvar 2020-yil narxlarini aytayapman. Narxlar oshishi mumkin. Hozir men o'tirgan avtomat garovkan mashinamiz Nexia 3 4-chi pozitsiya 89.062.000 so'm to'lov, 100% to'lovi. Buni 85% to'lov 75.702.000 so'm 60 ish kunida chiqadi. Mana hammasini ko'rsatyapman. Bu Nexia'miz o'sha bu avtomat garovka 70 ish kunida chiqar ekan. Buni egasi bor ekan. Bu Spark'imiz ham egasi bor. Hozir egasi yo'q, Gentra ko'rsataman. Mana Gentra'miz malochni rangi, egasi yo'q ekan. Kelib sirasi olib ketishlaring mumkin. Birinchi pozitsiya yangi o'sha 2020 bo'lib chiqqan ular uchun hammasi. Mana saloni. Xo'p, buni narxi gaz balonligi 119.696.350 so'm. 100% to'lovi bu. Mana Lacetti. Gaz balonligi Aziya 119 million. Naqd pul bilan kelsalaring 15 minutda ishlaring hal qilib berishar ekan. Buni egasi yo'q ekan, devon kelib, ko'rib, ma'qul bo'lsa, yangi mashina.
بیم آب کیش لری ممکن میان همه سه اینی لره کنوب گه تایار خانم میتن لره خوب بیل گه ماشینم میتن هم قوی برمیست لره تایار کلت بای همه لره سرسه بار ماشینم آله از تو مینه او رست بیم من آله این یخشتوانه هاز بونه یکسی یقا کن تایار شرط نامه لره بار من ترکرمز میخانیکی افتماتی رو بکی بولر کن بونس افتماتی رو بکی بو تایار یکسی یق کلیب بیم آب گیتی چیز ممکن من سلام بیچه افتماتی رو بکی بونه نرخه 2,150 می سان بو افتماتی رو بکیست بونه روچون اویم بار میخانیکیست من سلام بیچه بونه کلیب 15 متر حقل آب گیتی چیز ممکن بیزن تو رو اینگی پول کنوب کلی بونه قلو علیلاره منی دوره بار اوزن زلط کهی مده تلفون زوله والب آواز بلد لد بسیدر تلفون زگه بلش پیتیز بولده تیزلیده برخلی مثال 60 تیزلیگه چخوا گیزنن که یکی 50 بیتوان کنوب که باز خویست که از باس مسیزن برخلی تیزلیگه آب گیتی بولده بو اوشه تیزلیده او چرف قوید گانه قلو علیلاره جده هم زور رولده تایار قلو علیلار بار منه تایار آق ملی بو نخت بو سراز آب کتر است 278 میلیون 322,334 سوم بیان افتاد که روب که برای ارم لیتر لگه بو من سالون ایچه بون لیب کنوب که بیان من دور بار قلالی لر بار بطه خودتا اوش اوازو ترکیه دا کرسد کنده تیزلی دیو خواهد بودم او چرا ده بود خب بونه ایگرسی اوخ کلیب تولو دو کلیب سرازو بینکی تور است از مسئله گه ملی بو بو بریارم لیتر مطور 2 لیتر مطور نرخنه و نیچکنه چکشی نایت من فرق منو چه خوله ده فرق بولر کن بو لطه لی چه خول بوسه او مالی بو 2 لیتر لگی ده کوجه سالون کوجه چه خور بولر کن و بعد اوزیس اگر نمقلت یا موسیس سیدین انجل دارد یا موسیس فرق 2 لیتر لگی ده کنوب که ده جلر کن من مالی بو تور بولت از 2 لیتر لگی یورو 324 میلیون 450 می سوم 20 ایش کنده چقدر کمه ده 275 میلیون 782,500 سوم تولش کرده 85% من تریدینگ خدمت دیگه میتیب کلدیگ زمانه می افته بازار اسکی ماشینی از آب کلسز یعنی سیگه المشتر بیرشده یعنی سیز مثال چون بیتا ماشینی آب کسیز میلگه ماشینی از آب کلدیز بعد دوز متحسلرمز بار کورشده ماشینی از نخلشده سیزگه معقول بسه مثال چون سیز ماشینی از 60 میلیون سومگه به حالسه 60 میلیون سومگه آب کلشده تیار ماشینلر بار حاضر کنده حاضر کنده میخانیکه میخانیکه کوبلت باره که امده چوکو رنگی تریدینگ خزمت باید چه باشه باشه تریدینگی بیم آکیل آب که چیز ممکن کوبلت تایار باره کن اگر خاگم ماشین رو دام آخش باسیز اگر سیز خاگم ماشین رو سات آم آخش باسیز اوش بیلگنگ اوزن مدت باره کن شو مدت چکار کن مثال اوش 60 میلیون بیلگنگ اوزن ماشین 100 میلیون سوملی ماشین آم آخش باسیز 40 میلیون تولو قلاسیز ماشین رو ایلاج باره چه تیزلش رو چکار بیره شده من تریدینگ خدمت بوده بیت ماشین کورسات پویلیک دادم از آبوناتیلر چون بو ماشین هم از لاستی بر یورو مکانیکه میتونن کویلگان بروز کرد 9 میلیون تازه رد نوی ماشینه 79 میلیون 900 میلیون من از اتیلر نه کورسات هم بو پرستوی سالن سالنه آرکاله تنها نفی کویلگانه کن تیار پولی خبیل گم من پولی آل دیگه استوگه نمیان ساب کویش کنن گن تایار پولی داره بیم آل یورو رسله 79 میلیون 900 می تریدینگ یه کلیب المشتب کسی لری ممکن از این ماشین لیم بیاد استوگه گه تولو کویار دیگه مثلا تولو کلاس لر اگر سلاد ماشین لری نرخ بلات را بوسه بودن کوره سلر گه بو ماشینه فقط اش نه تولو یا آپیت لرگه جنتره
kobaltimiz bor ekan. U kobaltimizni misol uchun 80 million so'm bo'ladigan bo'lsa, agar misol keltiryapman, 80 million so'm bo'ladigan bo'lsa narxi, sizning mashinangizni 100 million so'mga pichib olib qolishadigan bo'lsa, 20 million so'm oradagi farqni plastigingizga tushirib berishadi. Mana shu narsani aytmoqchi edim. Agar video yoqqan bo'lsa, bitta like tugmasini bosib yuboringlar. Agar siz mana shu Malibu'ni 1.5 litrligini minishni xohlasangiz, har doim harakatdan to'xtamang, har doim вообще to'xtamang, maqsad qo'ying oldingizga. Birinchi ступенька ham qiling, haligi plompoyaga o'xshab, birinchi Spark oling, keyin Nexus 3 oling, Gentra oling, keyin Malibu'ga ham yetib kelasiz bir kun. Faqat maqsadlarni maydalab olish kerak. Birdaniga Malibu yoki Captiva'ga chiqib olamansiz, qiynalib qolishingiz mumkin. Shuning uchun har bittalaringga mani tilagim, maqsadim har bittalaring minglar bu mashinalarda, har bittalaring erishinglar bu maqsadlaringa. Har doim men sizlar uchun harakatdaman. Hech qachon harakatdan to'xtamanglar. Doimo olqa. Sog' bo'linglar.